أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم محترم برادرلر. برچنگزگا اللهنين مرحمت و آفیت بلسن. سحرن باطل قلوچ عجايب ويرد. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يفلح الساحر حيث أتى من شر النفاثات في العقد. معناسه سحرگر قیرده بولمسن نیتگه یتالمس زفر تاپمس. طه سوره 69 آیه. تگونلرگه دام سالوچه فالچلرنینگ یامانلیگیدن تانگ ربسیدن پناه سوریمن. فلق سوره 4 آیه. الله اوز کلامیده سحرگر نیتگه یتمس دیه مرحمت قیلدی. دمک مومن حرکت قیلسه سحرگرنی ایشینی باطل قیلا آلادی. Ba'zilar umidsizlikka tushib qoladilar yoki sehrgarlardan qo'rqadilar. Bu oyatda ochiq ular mag'lubligi e'lon qilib qo'yilgan ekan, nimasidan qo'rqish mumkin? Bir yaqin do'stim aytadi: "Menga birisi farzandim va oilam uchun o'lim sehrini qilib, ko'p o'tmay o'zining oilasida menga qanday yomonlik sog'ingan bo'lsa, shunday hodisa ro'y berdi. Men uni ba'zi kishilar orqali bildim. O'sha sehr qilingan kunlarda haqiqatan uning alomatlari menda ozmoz bilindi. Boshim aylandi, uyqum bezovta bo'ldi. Asabim tez charchab qolardi. Xullas g'ayrioddiy bir hol paydo bo'lgan edi. Alomatlaridan sezib, o'ziga qaytishini niyat qilib virdlarni kuchaytirdim. Tezdan tushumda sehr joyi ma'lum bo'lib, uni olib Qur'on oyatlaridagi fakku sehr oyatlari bilan ochib tashladim. Sehr tugunlari oilamdagi har bir kishiga alohida alohida tugilgan ekan. 7 xil rangdagi ip birlashtirilgan ekan. Xullas sehr qilgan kishi niyatiga yetmadi. Men bunga tirik guvohman. Qaytamga o'zi kavlagan chohiga o'zi dumalab tushdi va hayoti davomida esidan chiqmaydigan musibatga tushdi. Allohning intiqomi og'ir. Tugunlarga dam soluvchi sehrgarlar sharidan o'zidan panoh tilashimizga chaqirar ekan. Panoh so'rash shar'iy duo va oyatlar virdi bilan bo'lishi kerak. Alloh sharridan dedimi? Demak, sehrda shar, ya'ni yomonlik bor. U oddiy xayol emas. Ahli sunna olimlari bunga ittifoq qilganlar. Ushbu ikki oyatni o'z ichiga olgan virdni har qanday sehrni botil qilish uchun har kuni 1000 marotaba o'qigan kishi sehrdan xalos bo'ladi inshaalloh taolo. Zafaron bilan yozib ichsa ham foydasi yaxshi bo'ladi. Ba'zi roqiylar bu virdni tashtob qilib yozib beradilar. 7 kundan 21 kungacha har kuni ertalab va kech bittadan bir piyola suvga yuvib ichiladi. Marhamat duoning kirilchasi pastdagi birinchi silkaga qo'yilgan.